Assalomu alaykum, efirda yangiliklar informatsion dasturi. Dasturimizda koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq so'nggi yangiliklarni e'tiboringizga havola qilamiz. Aprel soat 15:30 holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirusdan zararlanish holatlari soni 582 tani tashkil qilmoqda. O'zbekistonda dastlabki bemor 15-mart kuni aniqlangan edi. Aprel oyida bemorlar soni sezilarli darajada ko'paya boshladi. Jami bemorlarning yarmidan ko'pi so'nggi hafta ichida aniqlandi. Shu vaqtgacha bemorlarning 30 nafari sog'aygan. Qoraqalpog'istonda esa koronavirus bilan kasallangan 16 nafar bemor qayd etilgan. Sog'liqni saqlash vazirligi koronavirus infeksiyasi tasdiqlangan bemorlardan biri 30-mart kuni shifoxonaga yotqizilgan 40 yoshli bemor o'pka va yurak yetishmovchiligidan vafot etgani to'g'risida xabar berdi. Bu O'zbekistonda koronavirus bemorlaridan 3-chi vafot etishi bo'ldi. Bundan avvalroq Sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov O'zbekistonda koronavirus tashxisi qo'yilgan bemorlarning 31 nafarida pnevmoniya kuzatilayotganligi, shundan 9 kishining ahvoli nisbatan og'irligi, 2 nafarning ahvoli esa o'ta og'ir baholanayotganligi, og'ir ahvoldagi 2 bemor sun'iy nafas oldirish apparatiga ulangani haqida ma'lumot bergandi. Aprel holatiga ko'ra O'zbekistonning yana 2 viloyatida koronavirusdan zararlanish holatlari qayd etilgan. Endilikda respublika bo'yicha faqat Surxondaryo va Sirdaryo viloyatlari koronavirusdan xoli hudud sifatida qolmoqda. Ma'lum qilinishicha, ayni paytda koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlarning 194 nafari Toshkent shahrida davolanmoqda. Shuningdek, yana 10 hududdagi yuqumli kasalliklarga ixtisoslashgan shifoxonalarda bemorlar davolanishmoqda. Ayni vaqtda eng ko'p zararlanish holati viloyatlar bo'yicha Buxoro viloyatida qayd etilgan. 84 nafar bemor. Ushbu viloyatda so'nggi kunda bemorlar soni keskin o'sish kuzatilgan. 6-aprel kuni bemorlar soni 19 nafar edi. Adliya vazirligi boshqarma boshlig'i G'aybullo Primov o'zini yakkalash hayot tarzi to'g'risida ma'lumot berdi. O'zini yakkalashning karantindan farqi shuki, karantin keng qamrovli cheklov tadbirlarini o'z ichiga olsa, o'zini yakkalash ham uning doirasida amalga oshirilayotgan tadbirlardan biri sanaladi va o'zini yakkalash hayot tarzi fuqarolarning karantin davrida imkon qadar kamroq ko'chaga chiqishlari uchun joriy etilgan. Masalan, karantin davri davomida transportlar harakatlanishi cheklandi. Ta'lim muassasalarida o'qishlar to'xtatildi. Endi esa uydan chiqishni ham cheklash, o'zini yakkalash tadbirlari karantin doirasida amalga oshirilyapti. Shuningdek, o'zini yakkalash maxsus karantinga olishdan ham farq qiladi. Chunki karantinga olinganlar maxsus tibbiyot xodimlari nazoratida bo'ladi. O'zini yakkalash hayot tarzi esa kasallik yuqtirmagan va yuqtirish ehtimoli ham yo'q bo'lgan sog'lom odamlar uchun joriy qilindi, deydi G'aybullo Primov. U sog'lom odamlarni himoya qilish uchun o'zini yakkalash tadbirlari yordam berishini qayd etib o'tgan. Karantin davrida transport harakatining cheklangani, fuqarolardan uydan chiqmaslik so'ralayotgani bois soliq to'lovlarini masofaviy shaklda amalga oshirish imkoniyati yaratildi. Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi yangi texnologiyalar ilmiy axborot markazi soliq to'lovlari bilan bog'liq barcha harakatlarni o'zida jamlovchi soliq mobil ilovasini taqdim qildi. Ilovada soliq to'lovchilar uchun ko'plab elektron soliq xizmatlari jamlangan. Xususan, jismoniy shaxslar mobil ilova yordamida yer va mol-mulk soliqlari summalarini aniqlashi va to'lashi mumkin. To'lovlar bank plastik kartochkasi orqali amalga oshiriladi. To'lovlarni to'lov restri bo'limidan tekshirish imkoni mavjud. Har bir amalga oshirilgan to'lov bo'yicha foydalanuvchiga xabar beriladi. Soliq mobil ilovasida barcha turdagi foydalanuvchilar uchun soliq va majburiy to'lovlarning to'lov muddatlari, soliq imtiyozlari to'g'risida xabar beruvchi taqvim bo'limi mavjud.
Amudaryo tumanida koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan tuman sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi, favqulodda vaziyatlar bo'limi va boshqa mutasaddi tashkilotlar tomonidan bozorlar va boshqa aholi yig'iladigan jamoat joylari, korxona, muassasa va tashkilotlarda dezinfeksiya ishlari amalga oshirilmoqda. Sanitariya epidemiolog osoyishtalik markazi xodimlari tomonidan idora va tashkilotlarda, korxona va muassasalarda, jamoat joylarida, tumanimizda barcha ko'chalar va ichki yo'llarda dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari, Mang'it dehqon bozorimizda dezinfeksiya ishlari olib borildi. Bu dezinfeksiya ishlarini har 4 kundan dezinfeksiya qilish ishlari yo'lga qo'yildi. Tuman prokuraturasi mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi hamda bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining tuman bo'limi tomonidan tuman markazidan olis hududda joylashgan ovul va mahalla fuqarolar yig'inlarida aholini asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari va tibbiyot buyumlari hamda vositalari bilan ta'minlash maqsadida ko'chma savdo do'konlari tashkil qilinmoqda. Navbatdagi yarmarka Kuyuk ko'pir ovulida tashkil qilindi. Mana bugun Kuyuk ko'pir ovul fuqarolar yig'iniga tuman prokuraturasi hamda Amdaryo tuman hokimligi tarafidan oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilmoqda. Un mahsulotlari, yog' mahsulotlari, kartoshka, piyoz
Hammasi arzon narxda yetkazib, aholiga karantin vaqtida yetkazib berildi. Buna barış geliş kıyın bazarlara. Şunun için ahalımız bundan kursant bulup hemen sada satık işlerini alıp bağırıldı. Tuman Hakimliği ve Prokuraturası tamamen teşkil edilgen teşebbüsüge katta minnettarçılık bildirəm. Sen de rahmet ait tuatır ahalımız. Yer kurrasidagi deyarli barchaning hayot tarzini o'zgartirib yuborgan pandemiya o'chog'i bo'lmish Xitoyning Uxan shahrida karantin muddati tugatildi. 10 haftadan ortiq virus bilan kurashgan shaharda bir sutkada 94% biznes o'z faoliyatini qayta tikladi, ammo ularning ishchanlik qobiliyati haqida aniq raqam mavjud emas. Asosiy muammo ishchilarning korxonalarga qaytishi bo'lmoqda. Ta'kidlanishicha, Uxan sanoati o'tgan yilning mos davriga nisbatan 5dan 1 qism kam energiya sarf qilmoqda. Hukumat esa hozirda aholini uyda qolishga chaqirmoqda. Uxanliklarni karantin qoidalariga qat'iy rioya etishga o'rgatish shart emas. Ular 10 minglab o'limga guvoh bo'lishdi. Bu odamlarning ruhiyatiga ham ta'sir qilgan. Shahar ham avvalgidek jozibador emas. Shaharliklarning yetkazib berish xizmatiga murojaat etishi oshib bormoqda. Ammo iste'molchilar xaridi asta-sekin birlamchi oziq-ovqatdan pardoz va sayohat anjomlariga almashmoqda. Dunyoda koronavirusdan zararlanish holatlari 1.4 milliondan oshdi. 88 mingdan oshiq kishi halok bo'lgan. 300 mingdan oshiq kishi tuzalgan. Yaponiya hukumati favqulodda vaziyat haqida e'lon qildi. Fransiyada karantin choralari yanada qat'iylashtirildi. Endilikda parijliklarga kunduzi ko'chada sport bilan shug'ullanish taqiqlangan. Britaniyaliklar bosh vaziri Boris Jonson esa reanimatsiya bo'limida qolmoqda. Eng og'ir vaziyat Ispaniya va AQShda kuzatilmoqda. Ispaniyada so'nggi bir kunda yana 743 kishi koronavirus qurboniga aylandi. Dushanba kuni 637 o'lim qayd etilgan va bu mamlakatda 24 mart kunidan buyon eng quyi ko'rsatkich bo'lgandi. Seshanba kuni Nyu-York shtati kasallanganlar soni bo'yicha Italiyani ortda qoldirdi. Seshanba kungi ma'lumotlarga ko'ra shtatda koronavirusdan zararlanganlar soni 139 mingga yaqin. AQShda qayd etilgan jami holatlar esa 434 mingdan ortiq kishini tashkil qilmoqda. Dunyoda koronavirus pandemiyasi tugashini taxmin qilishga hali erta. Bu mavzuni 2 haftadan keyin ko'tarib chiqish mumkin. Bu haqda Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining Rossiyadagi vakili ma'lum qildi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bosh direktori esa koronavirusga qarshi vaksina va uni davolash usullarini ishlab chiqish bo'yicha tadqiqotlar mislsiz tezlikda olib borilayotganligini ta'kidladi. Qayd etilishicha 70dan ko'proq davlat vaksinani yaratish ustida ish olib bormoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti yaqin orada vaksinani ishlab chiqishni tezlashtirish va barcha davlatlar vaksinani olishi uchun uning adolatli taqsimlanishi bo'yicha tashabbusni e'lon qilishini ma'lum qilgan. Bundan tashqari tashkilot turli davlatlar rahbariyatlarini koronavirus pandemiyasini to'xtatish maqsadida kiritilgan karantin choralarini barvaqt bekor qilmaslikka chaqirgan. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha mana shulardan iborat. Dasturimiz so'ngida yana bir marta eslatib o'tmoqchimizki, zarurat bo'lmaganda ko'chaga chiqmay, uyda qoling va niqob taqing.